qon tahlillari ham ancha yaxshi emasdi, mana hozir ko'rsataman. Mana demak, eritrotsitlar 3 ga tushgan, gemoglobin 80, soyasi 11 edi. Bundan tashqari mana boshqa ko'rsatkichlari ham yaxshi emas edi. Menga oching nimani? Mana nima bronxiti bor edi, skoliozi bor edi. Undan keyin mana oshqozon ichaklarida ham muammolari bor edi. Shu kasalliklari bor edi mana Olimi Bahodirjon. Olimi Bahodirjon. Shuning uchun bular hammasi demak mana yana eng qizig'i buni chanoq son suyagida ham chiqig'i bor edi. Mana patogeniyasi. Shuning uchun bu yerda mana qishayib ketgan mana ko'rsanglar ham bo'ladi. Shuning uchun buni davolash oson bo'lmadi. Prezidentimizga, hukumatimizga shu shaxsan pul o'tkazib bergan hokimga rahmat. Allohim qo'llasin. Rahmat sizga.